Ishdan charchab qaytasiz. Eshikni ochishingiz bilan sizni zamonaviy dizayn, yorug' va shinam xonalar, qimmatbaho ta'mir va tayyor qulayliklar kutib oladi. Bu xonadonda hech qanday ortiqcha xarajatga hojat yo'q, kirib yashashga tayyor. Farg'ona shahar Frunze massivda joylashgan ushbu ikki xonali xonadon siz kutgan barcha qulayliklarni o'zida jamlagan. Yangi va did bilan bajarilgan remont, 3-qavat, barcha texnika va jihozlari sizga qoladi. Двухконтур котёл o'rnatilgan, to'liq отопление tizimida qilingan. Yorug' va keng xonalar, zamonaviy mebellar va interyer yechimlari, derazadan esa yashillikka boy, ko'zni quvontiradigan manzara. Bu uyda har bir detal qulay yashash uchun o'ylangan. Zamonaviy mehmonxona, nafis yoritish elementlari, did bilan ishlangan oshxona va tayyor texnikalar sizni qo'shimcha xarajatlardan xalos qiladi. Manzili ham juda qulay. Humo klinika yonida, kerakli infratuzilmalar yaqin hududda joylashgan. Narxini esa 36 ming dollarga baholashdi. Albatta, Vodiy House obunachilari uchun kelishish imkoni bor. Bunday ta'mir va komplektatsiyadagi uylar bozorda uzoq turmaydi. Ertaga kech bo'lmasdan hoziroq ekrandagi raqamlarga bog'laning.